yor bo'lsa agar uzat titroq basar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim xasta qilma onamni onajonim onamman mehribonim jonimman onajonim onamman mehribonim jonimman otamning ko'ngil pardog'i jonajonim onamman otamning suyukli yori jannat ko'sham onamman Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Xishroq posyolkasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Maysara onamni tabarruk 72 yoshlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda kuyovlari Sobir akam, qizlar Ozgul opam, nabiralari Xurshidjon, Humoyinjon, Amerika qo'shnilaridan nabiralar yana kelinlar, nabira kelinlar Rayhon opamlar, nabiralari Sabina, Sevinch, Ruslanlar nomlaridan birga xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli vatandoshlar, hurmatli qadrdonlar, qadrli bo'lgan tengdoshlar, barchangizga xayrli kun, barchangizni fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyat xursandmiz, mamnunmiz. Albatta bugun chiroyli koshonaga qadam tashlab kelishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan ajoyib bo'lgan insonni, mehribon onani, ya'ni Maysara onamni davlat markaziga chorlab qolandim. Shu yerda bo'lsalar, guldiroz xansaklar bilan birga yig'ilib Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli mehribon, zodirustan bo'lay boshat. Bayramdan keyin biz tabrikadan bo'lmadik. Maysarona, bugun tabarruk 72 yoshlarni qarshi olibsiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon joni jigarlar, yaqinlar nomlaridan. Birinchi galda albatta Sobir akamlar, kuyovingiz, qizingiz Ozgul opa nomlaridan. Qolaversa nabirangiz Xurshid akamlar, Amerika Qo'shma Shtatlaridan Humoyin akam nomlaridan. Nabira keldingiz Rayhon opa, nabiralaringiz Sabina oila, Sevinch oila, qolaversa Ruslan jonlar nomlaridan. Bugun sizga bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif berganmizki, nimaga desangiz ancha bo'ldiki nabiralaringiz, qizingiz murojaat qildiki, yaqinda xonadonimizga tashrif buyurasiz. Bizanda mehribonimiz, bizanda jannat makonimiz, oyoqlari ostida jannat bo'lgan bejonimizni tavallud ayollari tug'ilgan kunlari bizanda duo qo'yamiz. Yo'lboshchimiz, boshimizdagi tojimiz. Albatta xohladiki onajonimga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz. Tabarruk 72 yoshlarni qarshi olmoqdalar. Umrlari mehnatda o'tdi. Fazillarim unsin, o'ssin, fazillarim birovdan kam bo'lmasin deb umrlari mehnatda o'tdi. O'zlarini o'ylamadilar. Faqat farzandlarim bo'lsin, nabiralarim birovdan kam bo'lmasin, farzandlarim ko'ngli o'ksimasin deb biror marta o'zlarini o'ylamadilar. Faqat bizni o'ylamadilar. 72 yoshlardan qarshi olmoqdalar, hali hanuzgacha tinch uxlamaydilar. Farzandlarim tinchmikan, nabiralarim olisda tinch yuribdimi deb hali hanuzgacha tinch uxlamaydilar. Bizani duo qo'yimizga eng chiroyli sovg'alarni olib borsangiz, eng chiroyli dil izhorlarini qilsangiz. Hozir va tashqarida nabirangiz Humoyinjon bilan gaplashsam, Humoyin aka, men yetib keldim, onajoningizga nima deb qo'yitsam, birinchi galda barcha yig'ilgan mehmonlarga alangalik sovg'ochli salomlarni yetkazib qo'ying. Shu bilan bir qatorda mehribonim, duogo'yim onajonimga alohida qaynoq salomlarni yetkazib qo'ysangiz, men xohladimki mani duogo'yim uzoq umr ko'rsinlar, hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Bu hayotda menga shunaqa ko'p yordam berganlarki, men bir umr mehnatlarini qilsam ham bu kishidan qarzimni uzolmasam kerak. Birinchi katta jonimdan ortiq yaxshi ko'rishimni yetkazib qo'ying. Juda qattiq sog'inganimni alohida yetkazib qo'ying va mana nobimda chiroyli guldastalar olib boringizlar. Aynan siz uchun chiroyli guldastalar olasidagi nabirangiz, shu yerdagi nabiralar nomlaridan guldiroz hazirlar Maysarona, chiroyli gullar sizga muborak bo'lsin. Mana shu gullarga siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Albatta yuzingizdan kulgi o'ylablaringizdan tabassum arimasin. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun olasidagi nabirangiz yana bir chiroyli sovg'a tayyorlab qo'yilarki, mana onajonim, mehribonim, jannat makonim dargohlarga tashrif buyursangiz, man arzimagan sovg'alarni boshimga yetkazib, guldiroz hansaklar bilan birgalikda marhamat. Ona
qanday chiroyli sog'lasiga muborak bo'lsa, siz ham gullarga baxt tilab chiroyli bo'ling. Eng muhimi sog'u salomat bo'lib yurganingizga ajoyib bo'lgan sog'aynasiz uchun chiroyli televizorlar bo'lsa, albatta nafaqat nabiringiz, olisdagi shu yerdagi nabiringiz, qizingiz, kuyovingiz nomidan, ya'ni barcha yaqinlar nomidan ayna sizga atalgan guldiroz xatsaklardan tabriklayman. Bir-biridan chiroyli sog'u salomat sizga muborak bo'lsa, har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversa, albatta barcha yaqinlar baxtiga eng muhimi sog'u salomat bo'ling. Alloh panohida bo'ling. Xudo xohlasa 100 yoshlarda, 120 yoshlarda qarshi oling. Onajon, onajon sizga aytmoq istagan so'zlarim bisyor. Qay bilan aytsam deb xayol suraman. Dunyoga jon solib aytgim keladi. Onajon, men sizdan yaxshi ko'raman. Kimlar yaqin bo'ldi boyligim uchun. Do'st yuz bo'ldi bugun zorligim uchun. Meni siz sevganingizdek sevmadi hech kim. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Katta qildingiz meni gardlarsiz. Bag'ringizda undim aslo dardlarsiz. Hech maqsad hamda shartlarsiz. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman mehrli ko'zlaringizni. Bolam, yaxshimisan degan so'zlaringizni. Mana shu turli yuzlaringizni. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman deb chiroyli satrlarni albatta nabiringizdan nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi bayramlar, bugungi xursandchiliklar, bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Albatta xayrli hammasi emas, aynan siz uchun yana bir chiroyli sovg'amiz borki, ya'ni davramizga Sherbek jonni chorlab qolamiz. Aynan sizga atalgan, ya'ni onajonlarimizga atalgan chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarni marhamat Sherbek jondan kutib qolamiz. Albatta olisdagi nabiringiz, shu yerdagi nabiringizdan nomlar uchun bir qo'l bo'ling. Chiroyli qo'shiqlar aynan siz uchun guldiroz xatsanglardan kelgan. Yeah.
amalga oshirishga umid etaman. Qolgan mehmonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Happy birthday, Bahman. Albatta masalona kelganda va birinchiganda hurmat va ehtiromli mikrofonni shaxsan sizga bersam, olisdagi Humoyun akamlarga, barcha nabiralaringizga, qizingizga, kuyovingizga, nabiralaringizga chiroyli sizni kutib qolamiz, marhamat qilasiz. Katta duo mumkin. Azizgurjon, Elohim, baxtli shav, shukr qil shaqari kun huzuraki bachada bin. من ندگی روز را که تو بختیم بار شد تو بین ایلوی مکرد بچه کد سفر و سرکشون از سنگ شده شویشی کارشون را دیده و صحب سلامت که اگم را کشون دروش شود خمائن جان رسلان اگه خمائن جان اونا جان از مراد تو رسلان ایلوی برکتون بکشوهی شده فقط وقتیم برشه ایتون کل نکوی ناز لاتا بزرکتون بید بینم دادید که بید ایلوین وقتیم برشه بزرکتون شمونا بینم دادید که بید ابشتاکوی شمون بودم این زنی روزکو بوده است بودن باشنو بودن بینم بودین شمونا بایتونا سو سرومتا که گردیتون سرکتون آسان شد سپرکتون بخطر شد سو سرومتا که گردیتون دنیا با چی نیت و تو مرشد همه از پرست الهیم وقتی ما با ساق و سلامت کرده رحمت شما رحمت شما رحمت شما سلامت بولیم با تکی نیت بچه نداره مرکز گی چرایده لخص در یاد اگلیم اتفاله مز گیت دیگر آباده چرایده شوخ در آیده باشم مکر وقت
Rahmat.